Endi ishlayapti bizada. Chiqib ketib turadi. Mana. Mana xuddi shu turadi. Shuni ham olamiz. Oldikmi yo'qmi? Mana olamiz. Keyin bular bor bizda. O'sha tugadi oladigan narsalar. Xohlovchilar o'ynaversin. Men o'ynagim kelmadi. Endi tepadan buni o'chirib mana bu yerda o'zimiz rasmimiz turadi, o'shaga kiramiz. Bu yerda faqat anaqa pullilar chiqadi. Bizda Robux yo'q, shuning uchun bu yerda shunaqa yozuv turadi. Shunga kiramiz. Keyin brend avatarsi turadi. Undan bodyga o'tamiz. Bizga body kerak. Mana keyin biz shuncha kiyim avatarlar bo'ladi. Keyin bu yerda hair bor. Hairga kirsak, shuncha sochimiz bor, qaranglar. Shuncha. Bular pulliydi. Endi bu sochimiz o'rniga, sochimiz qizargan kuygan sochimiz o'rniga hozir bodyga kirib soch. Sochni qorasini olaylikmi? Shuni olib kiraylik. Chiroyli deb o'yladim. Voy. Xuni yo'q holat. Hammasi yarashmayapti bizga. Bizga.